siz yaxshi bo'lsangiz sizning yoningizga yomon kelmaydi. Yomon kelganda ham siz unga e'tibor bermaydigan bo'lasiz. Sizni e'tiboringizdan o'zi chiqib ketadi. U sizning vibratsiyangizdan, sizning energetik polingizdan, maydonidan o'zi qat ketarga qoladi. Nega? Chunki siz o'zgaryapsiz. Sizdan agar faqat pozitiv energiya, yaxshilik energiyasi taralsa, siz hammaga yaxshilik tilasangiz, qanday nega sizni atrofingizga yomonlar yig'ilar ekan? Yig'ilmaydi. Shuning uchun menga agar qaynisingilasini yoki yangasini yoki kimnidir yomonlab kimdir yozsa, agar men aytaman, o'zida muammo buni deyman. Va umuman bunaqa odamlarga e'tibor bermayman. Kimnidir yomonlab menga yozdimi, o'zi yomon. O'zi yomon. Chunki yaxshi odam kimnidir yomonlab yozmaydi. Yomonlamaydi. Yaxshi odam birovni yomonlamaydi, chunki yomon odamni tabiiy qabul qiladi. Ha, u shunaqa. Ha, unda shunaqa yoqimsiz xislatlar bor. Ya'ni bu sizga yoqimsiz, to'g'ri. No, negativ xususiyatlar bor, negativ emotsiyalar bor. Lekin men unga yaxshilik tilayman. Inshaalloh Allohning o'zi to'g'ri yo'l ko'rsatsin deydi, xolos. Lekin bu bilan aziyat chekib, azobda yashab, nega, nega bunday odam menda demaydi. Yaxshi tomonini ko'rishni boshlaydi. Qaynanasini yomon ko'radimi, yaxshi tomonini ko'rishni boshlaydi. Va tabiiyki, yaxshi tomonini ko'rishni boshlagan sari nima bo'ladi? O'sha odamning yaxshiligi ko'payadi. Diqqatingiz qayerda bo'lsa, energiyangiz o'sha yerda va o'sha narsa ko'payish xususiyatiga ega. Nimaga diqqatingizni qaratsangiz, o'sha narsa ko'payadi hayotingizda. Haqiqat ana shu. Shuning uchun bolangiz bilan munosabatingizni chiroyli qilmoqchimisiz? Yaxshi qilmoqchimisiz? Diqqatni o'zingizga qarating. O'zingizda hammasini chiroyli qiling. Ichingiz toza bo'lsin. Muhokama qilmang odamlarni, munosabat bildirmang. Sizdan so'rashmadimi fikringizni aytmang, aql o'rgatmang. Kerak emas, sizdan so'ramadi, kelyapsiz-da o'tirib olib kimgadir aql o'rgatishni boshlayapsiz. Nima qilasiz? Siz bilmagan holatda o'sha odamni urviniga tushib, o'sha odamni muammosiga aralashib, o'zingizni go'yoki aqlli, bilimdon, tajribali ekaningizni ko'rsatib, o'sha odamni munosabatini yoki muammosini hal qilaman deb, o'zingizga uning muammosini olyapsiz. Nega kerak sizga bu? Nega kerak? Bilasizmi, ongli inson, ongli rivojlanayotgan odam hech qachon birovning muammosiga aralashmaydi. Undan so'rashmasa fikr bildirmaydi. Birovni muhokama qilmaydi, g'ibat qilmaydi. Birovning o'tirib olib, o'sha odamga munosabat bildirib, uning yomon ekanini yoki boshqasini ekanini haqida analiz bermaydi, analitika qilmaydi. Qilmaydi. Va men sizga ana shu narsani tilagan bo'lardim. Ichingizda o'zingiz avvalambor orqa bilan ishlab, nasliyatingiz bilan ishlab, o'zingizni ichingizda toza qon oqayotgani, sizning qoningiz mukammal sevgi va mehrdan iborat. Har kuni shu affirmatsiyani ayting. Mening tanam mukammal. Mening kletkalarim mukammal. Meni Alloh mukammal yaratdi. Mening ichimdagi ruh mukammal, u boy. Mening ichimdagi ruhim, mening tanam boy. Men cheksizman. Mening cheksiz imkoniyatlarim bor. Mening cheksiz xususiyatlarim bor. Mening ichimda faqat yaxshi xususiyatlar mujassam. Mening ichimda faqat yaxshiliklar mujassam. Va mening ichimda oqayotgan qon sevgi va mehrdan yaralgan. Va mening ichimda oqayotgan qon sevgi va mehr qoni. Va u har bir tanamdagi har bir kletkamni faqatgina davolay oladi. U faqatgina menga yaxshilik bera oladi. Ya'ni o'sha istilay deydi rus tilida. Davolay oladi. Mana shu davolash xususiyatiga ega. Mening ichimda har qanday kasallik bu men uchun dars. Men uni qabul qilaman. Unga minnatdorman bu kasalligimdan. U menga aslida sog'lom bo'lish qanchalik muhim ekanini o'rgatdi. Shuning uchun ham men undan minnatdorman. Mening ichimdagi kasalliklar menga kelgan kasallik, men sog'lig'imni qadriga yetishim uchun menga berildi va men buni qadrlayman. Men buning uchun minnatdorman, shukr qilaman Allohga, rahmat deyman. Va bugundan boshlab meni endi ichimda yurayotgan qon, sog'lom qon va mana shu sog'lom qon har qanday kasallikni davolash xususiyatiga ega deng. Har kuni shu narsani o'zingizga ayting.